Yolg'onning umri qisqa. Soxtalik vaqti kelib albatta fosh bo'ladi. Navoiy viloyatida soxta ichki ishlar xodimi qo'lga tushdi. Buni qarangki, u o'zini atrofdagilarga ichki ishlar xodimi deya tanishtirib, yo'l harakati qoidalarini muntazam buzib kelgan. Shundan shu bilan birgalikda yo'l patrul xizmati xodimlarini ham mensimay kelgan. Hozir shu haqda. İçki İşler Vazirliği Şahsi Hafsızlık Boş Boşkarması Navoiy viloyati bo'yicha bo'limi hamda viloyat İçki İşler Boşkarması Jinoyat Qidiruv Boşkarması xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumotga ko'ra, mazkur haydovchi ilgari ham bir necha bor yo'l harakati xavfsizligi inspektorlariga nosamimiy munosabatda bo'lib, qoidabuzarligini tan olish o'rniga o'zining ichki ishlar organi xodimi ekanligini rukach qilavergan. Boz ustiga o'zidagi soxta hujjatni ham ko'rsatgan edi. Kuzatuvga olingan qoidabuzar ovozning manzili yakunlandi. Tegishli tartibda haydovchining transport vositasi yukxonasi hamda saloni tekshirilganda leytenant maxsus unvoni bilan fuqaro nomiga rasmiylashtirilgan xizmat guvohnomasi, bir dona ratsiya aloqa vositasi va uni quvvatlovchi moslama hamda bir dona o'tkir tig'li pichoq borligi aniqlandi. Xizmat guvohnomasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi. Buni qarangki, biroz o'tib soxta xodimning kirdikorlari fosh bo'ldi. Negaki uning telefon apparatidan kapitan maxsus unvoni bilan tergovchi deya fuqaro nomiga rasmiylashtirilgan yana bir xizmat guvohnomasi hamda katta leytenant maxsus xizmat kiyimida tushgan suratlari ham topildi. Dastlabki surishtiruv jarayonida gumonlanuvchi fuqaro hech qanday ichki ishlar organlarida xizmat qilmasligi hamda 8 oy muqaddam har ikkala xizmat guvohnomasini tanishining demak, o'sha xizmat guvohnomasidan nusxa ko'chirish orqali uni Photoshop dasturi orqali tayyorlaganligi ma'lum bo'ldi. Bu ishdan uning maqsadi esa yo'l patrul xizmati inspektorlari uni to'xtatganda undan foydalanish bo'lgan. Barcha daliliy ashyolar xolislar ishtirokida tegishli tartibda rasmiylashtirib olinib, avtomashina vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Hozirda ushbu holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.